Короче, bolalar, barcha-barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan o'sha men yana bir xil video biz, короче, bolalar. Hozir biz ana 99 Nights at Forestga o'ynaymiz. Va bugun maroqli dam olamiz. Ketdi. Короче, hozir Inasimcha, qaranglar, nima qilyapti. Inasimcha, inasimcha. Короче, hozir kutamiz va yutamiz va qochamiz va iyon qilamiz, keyin nima qilamiz? Poq qilamiz, keyin uxlaymiz. Xo'pish, xo'pish, ana uxladim man. Man nima qilay? Mana shu o'tiraman. Kompus ya. Tikal, tikal, ningal, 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 dig, dig, diu, diu. Uy, ayajon, nimaga yutib qoldim men? Короче, bolalar, hozir 16 kun va men 33 kun yashadim va 33 kundan ko'p qilishga harakat qilamiz. Короче, unda sizlar tayyor bo'lsanglar, men ketdi. Короче, bolalar, hozir nasibsa yutamiz, yutamiz, yutamiz. Yutamiz, yutamiz. Birinchi bo'lib, bolalar, hozir qanday qilib bo'lsa ham mening uxlashim kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib, bolalar, hozir ana qilamiz. Опа, ertalab bo'ldi, короче, voy, 17 kundan oshirish kerakda, bolalar. 17 kun bo'lib qolyapti. Hozir nechinchi kun bo'ladi? 20 kun. 33 kundan oshiramiz, 33 kundan. Ket, ket, ket. Tikil. Ana. Tok, pok, mok. Olamiz, qo'shamiz. Tir tiklak. Nima bo'ldi? No. Patsan olib kelamiz, ketdi. 724 Короче, bachchani ham, xolachasini ham, tog'achasini ham, momachasini ham olib kelaman. Mana bo'richalar ko'rsatmaylik, o'zimizni ko'rsatmaylik. Keyin bizani orqamizda quvalab, voy, sen meni jonga bunday qoladi. Qochamiz, qochamiz. Ayajon, ayajon, men yutishim kerak faqat man. Yo'la, nima? Asta, asta, asta. Asta, asta, asta o'tamiz. Hech kim bilmasligi kerak. Bunaqa chiqa olamiz, chiqa olamiz. Va bunday, bu nima? Daraxtlarni. Bundayroq qilib. Opa. Na. Ayajon. Ha? Na. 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 Uxlan, tezroq. Na. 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 Va na. Va na. Mana. Ayajon. Mani o'tirg'izib qo'ydi-ku bu. Ya. Nima bu, nima bo'lib qo'ygan? What the Ay! Jana, ya o'zing sonlarni. Так, bu nima bu? Ya o'zing sonlarni. Qochaman hatto. Ya o'zing solgani palov. Hammaga uzr, kechirasizlar. Hammaga hech qaysi kirmasin. Короче, bachcha olib kelolmadim va meni qornim och. Rostdan, qornim och. Qornim och bo'lsa ham men sandiq ochib olishim kerak. Sandiq ochgandan keyin kuchaymiz va binyo, binyo, binyo qilamiz. Uy, olmos! Olmos! Nima? Bo'ldi, 8 ta, 9 ta shuni olmos bo'ldi. Turib tursin. Buni benzincha olamiz. Mana olib ketdik. Bitta. Mana qaranglar, bolalar. Ya, bu nima, bu katta fona? Yo, o'zingga palov. Yo, o'zingga palov. Ay, yo'q. Ayajon, quturagani keldi. Ayajon! Yordam beringlar, bolalar. Va bu quturagan kuchi mani quvalayapti, bolalar. Iltimos, bolalar. Bu quturagan kuchi qani? Iflos. O'zingga beraman sani. Sendan qo'rqmayman, просто man sendan shokka tushib qoldim-da, просто не хватает. Kimdir hozir meni qutqaradi desam, o'zi ham kimnidir o'lib qoldimi? Yana opachka, yana olamiz. Tezroq, tezroq. Tezroq, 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 tezroq. Mana uni bo'ldi, olib boraman degunimcha. Uyimiz qani? Yo, onasini. Ayajon, yordam! Yordam, bola! Yordam! Ha, ona insonimi plus. Bola, mana tutib olibdi mana. Bola, mana iflos bilan necha marta tutib oldi. Iltimos, yordam bering. Jigarim, mana iflos bilan tutib olibdi-da. Ertalab bo'lgandan keyin o'zim turaman. Iltimos, akajon. Jonim akajonim. Iflos kelmasin. Akajon. Diyanlar bir balo. Bir balo tog'a. Amaki. Ay, keling, nima siz qo'shib qoldingiz? Mincha. Круглый 5, man yutolmayman qaddan. Опа, yordam bering, yordam bering, yordam. Спасибо, mening брат im. Ash, ash, давай, давай. Qochdim. Спасибо. Так, buni olmos bor ekan, olmos joyida olamiz. Olmos jan taq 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 shaqil shaqil taq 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 shaqil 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 shaqil. Tirya qiling hammangi. Ha, sizmi? Ana, mana bu yoqqa, nima qilib mana ekan olmos. Qani? Olmos. Qani? Qani olmos? Olmos qani? Shuni ichigami? Qani olmos? Mana buyoqqa ekan, qani olmos? Olmos bo'lsin, qani? Olmos yo'q-ku. Yo, bizda alashdi. Bizda alashdi. Nimaga bizda alashadi? Qaysi xatoyim uchun? Meni qaysi gunohim uchun?